Mana do'stlar, endi обшивкamiz yakunlandi. Orqa tarafiga stiklovata, reyka, piyka shunaqa narsa ishlab qo'yiladigan narsa bu. Devor bemalol devorni hop lattani siqib ho'l qilib bemalol lattani ho'llab artib olish mumkin. Kiligidan ajralmaydi. Bu aboydagi emas, aboydan ancha-muncha mustahkam. Mana shunaqa mana. Yo, shkafni o'rni, mebelni o'rni bu yoq.